Bitta qiziqarli savol beramiz. Savolimizga to'g'ri javob bersangiz, ajoyib pitsa yutib olishingiz mumkin. G'afur G'ulomning Shumola asarini kim yozgan? A. Ravshan Ermatov, B. Ilhom Farmonov. Ilhom Farmonov. Voy, bu kunni ko'rguncha o'lib qo'ya qolganim yaxshimasmidi, voyda! Top to'g'ri. Bugun biz ovga chiqdik. Ehtiyot bo'lasizlar. $50 kuperani ustida kimning rasmi tushirilgan? Denzel Washington, Barak Obama. Denzel Washington. Xudoga so'zdim kerakcha. Shunchaki kulib qo'ydim. Kulib qo'ydim xolos. Top to'g'ri. Bitta pizza. Qiziqarli savol beramiz. Savolimizga to'g'ri javob bersangiz. Tanirka. Tanirka, unaqa deb bo'lmaydi. O'zbekistonlik kosmonavt Yuriy Gagarin necha marta Marsga uchgan? A. 1 marta, B. 2 marta. 2 marta. Biz sizni kallangizga qo'yilar. Biz sizni kallangizga hammamizni qo'yilamiz. To'g'ri to'g'ri. 70 dan oshgandan keyin yaxshi bo'lar ekan. Sizlar ham qo'yilasiz. Chempionimiz Jahongir Latipov UFC'da necha marotaba g'alaba qozondi? 4 marotaba, 6 marotaba. Ajoyib javoblar uchun like bosamiz. 1, 2, 3, 4.